Etiklarimiz hammasi ichki astarigacha 2 слой qalin фабричный кожа. Кожа lari o'ta qalin фабричный. Suv tegsa hech nima bo'lmaydi. Подошв микропол lari российский, qalin, suv o'tkazmaydi. Uloqchi ko'kpar etigimiz спецзаказ qilib tikilgan, miqlari 3 qatordan qoqilgan. Alaykum assalom, rahmat aka, o'zingizni ham ishlaringizga Alloh baraka bersin. Etiklarimiz hammasi ichki astarigacha 2